Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Men sizlar bilan ITX.uz kanal admini Omonulloh Hamdullayev. Bugungi video rolimizda biz sizlarga 6 sotik 5 sotik hovluchi mo'ljallangan 6 xonali uy proyektini taqdim etamiz. Bu proyektimizda sizga chizmalarni va 3D ko'rinishdagi rasmlarni taqdim etamiz. Qurilish jarayonidan fotolavhalar bu safar ola olmadik, uzr so'raymiz. Agar sizga videomiz yoqsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolardik. Va fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Agar siz chizmalarimizni qiziqsangiz, chizmalarni Telegram kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. Opisaniyada qoldiramiz va Telegram chat kanalimizni ham opisaniyada qoldiramiz. Bu Telegram chat kanalimizga siz o'z proyektingizni xomaksini chizib jo'natsangiz, biz sizga chiroyli qilib chizib, ya'ni AutoCAD dasturida chizib, sizga 3D ko'rinishini ham chizib jo'natib yuboramiz. Xohlasangiz, YouTube'da ham video rolik qilib ko'rsatishimiz mumkin. Qani biz bo'lmasam videoni boshladik. Assalomu alaykum yana bir bor. Poydevor rejasi bilan tanishib o'tamiz. Poydevor rejamiz eniga 20 metr va uzunligiga 14 metr 10 santimetr joyni tashkil etadi. Bu yerda raqamlar millimetrda yozilgan. Tushunmovchilik bo'lmasligi uchun aytib o'tamiz. Darvozaxonamiz 3,5 metr. Bu yerda 20 metr juda ko'p uchastkalar bizda 20 ga 30, ya'ni 6 sotik hovlilar uchun mo'ljallangan yo 8 sotik hovlilar bo'lsa 20 ga 40 joy berilgan. Agar sizda eniga 20 metrdan oshiq joy bo'lsa ham hech narsa qilmaydi, ya'ni ko'cha tomoningizda bu yerni bemalol uy orqa tomoniga qo'yishingiz mumkin. Bir tomonga 3ta xona va bir tomonga 3ta xona qilib mo'ljallangan proyekt. Bu proyektimizni o'zingizga moslashtirib o'zgartirishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz. Darvozaxonani kengaytirishingiz mumkin. Bizda ko'pchilik 4 metr darvozaxona qilishadi. Buni kengaytirishingiz mumkin yoki 3 metr qilishingiz mumkin. Bu xonalarni kengaytirmoqchi bo'lsangiz, bu yerda o'ng tomonda xonalar bilan tanishib o'tsak, ya'ni rasmda ko'rinib turgan 5 metr qolishi, ya'ni 40 santimetr devor va 5 metr 5,5 metr qolishi, uzraysizlar, 5,5 metr qolishi. Va bu yerda eniga 3,5 metr va uzunligiga 6 metrlik yana bitta uzun zal, yana erkinlik 3,5 ga 3,5 va oldida 85 santimetrlik erkeri bilan xona mavjud va chap tomonda yana bu yerda 5,5 ga 3 va yana 3,5 ga 3 va 3,5 ga 3,5 xona. Bu poydevor rejasi, ya'ni beton quyish mo'ljallangan reja. Agar sizda hovlingiz 20 metrdan uzun bo'lsa, ko'cha tomonni va buni bu yerdan eshik qilib, keyinchalik qilishingiz mumkin chizmada ko'rsatib o'tilgan. Bu devor reja, ya'ni eshik derazalar joylashuvi qanday joylashuvi. Ya'ni eslatib o'tamiz, eshik derazalarni ham bemalol o'zgartirishingiz mumkin bu proyektimizga. Bu proyektimiz asosan bizda, ya'ni nima deb tushuntirsam bo'ladi. Mehmonni kutish, ya'ni oilaviy yashash sharoitlariga juda to'g'ri kelmaydi ozgina. Shunga e'tibor berib o'tasiz, bemalol buni o'zgartirishingiz mumkin. Bu proyekt men, ya'ni 3D rasmini topganim uchun shu proyekt asosida chizdim, ya'ni 3D rasmiga bino. Siz buni men sizlarga tushunarliroq bo'lishini bu proyektga ko'rib, siz o'zingizni xohlagan ideyangiz, ya'ni o'zingizni xayolingizda uyga chizishingiz mumkin. Bu sizga namuna bo'ladi. Shunday qilib chizish mumkin ekan deb, keyin xonalarni o'rnini almashtirishingiz mumkin. Masalan, bu yerda xonani ichidan ichiga yurib bo'lsa, bu yerda siz buni sal kengaytirib, ya'ni buni kattaroq zal qilib, bu yerda dini xona qilishingiz mumkin, ya'ni bitta xona, ya'ni bitta zal qilib. Bu yerda xonalarni eshigini hammasini tashqariga qilishingiz mumkin. Bular hammasi o'zingizga havola, ya'ni bu yerga kichkinroq koridor qilib turib, bayya joylab, bu yerda oshxona qilishingiz mumkin. Buni o'zingiz ko'rib chiqasiz. Men bu proyekt bilan tanishtirib o'tsam, bu yerda 130 deraza qo'yilgan. Bu yerda ham 130. Biz O'zbekistonda standart derazalar 130. Bu yerda 180 va 60 deraza qo'yilgan. Bu nima uchunligini sizga 3D ko'rinishda rasm ko'rganingizda tushuntirib o'tamiz. Darvozaxona tomonga ham yerda deraza qo'yilgan. Bitta xonaga 3ta deraza qo'yilgan bu yerda. Eshiklar ichkariga ochiladi, ya'ni eshiklar bu yerda katta 2 qavatli, hammasi 1,20 eshiklar.
Bir yerde ise 90'lı kişiler. Mana yana nima uchun desa bu yerda erkin ya'ni erkin razmerlarni olib bu yerda masalan 180lik deraza qo'yilgan va 60-60 deraza qo'yilgan eniga 120 bu erkin razmerlarni olib siz o'zingiz boshqa joyga ham erkin qilib masalan bu erkinni siz ko'cha tomonga qilishingiz mumkin ikkitali qilib buni o'zgartirish imkoniyatlari bor bu sizga faqatgina namuna bo'ladi siz o'zingizga hovlingizga moslashtirib buni qilasiz chizishingiz mumkin agar mabodo sizda shu imkoni bo'lmasa telegram chat kanalimizga murojaat qilasiz va biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz albatta bесплатный ya'ni bepul yordam mana bu 3D ko'rinishi ko'rganingizdek derazalar qandoq uy proyektimiz ya'ni deraza 60-60 va 180 deraza qanday joylashganini ko'rishingiz mumkin ya'ni bitgan holatda tom ko'rinishlari hammasi chiroyli qilib ko'rsatilgan darvozaxonamiz meni nazarimda biroz kichkina siz kengaytirishingiz mumkin balki kimdirlar 3,5 metr balki uni ham kichkina qilishadi ko'pchilik 3 metr darvozaxona qilishadi hammani fikri har xil xo'sh keyingi rasmga o'tsak mana bu ichkaridan ko'rinishi rasmlari bu rasmlar ko'rib chiqsin mana zinalar qanday qilingan eshiklar qanday o'rnatilgan derazalar ko'rinishi moslashuvi bu fondi bitgan holatda ko'rinishdagi rasmlari mana hovlingiz mana bu yerda o'sha men aytgandek orqa hovliga o'tadigan yo'l ya'ni agar sizda bu yerda hovlingiz kengroq bo'lsa orqa tomonga yo'l qo'yib qilib bu yerda kichkinagina chiroyli sahnacha qilib chiroyli qilib qo'yishingiz mumkin gazonlarda gullarni ekib ko'rib turganingizdek eshik derazalari joylashuvi ya'ni eshiklar derazalari ham bizda bunaqa oynali eshik derazalar to'g'risini qishloq sharoitiga to'g'ri kelmaydi o'zingiz derazalarda eshiklarda hozir ko'pchilik uchun akfadan ndfdan zakaz qilib o'rnatishyapti shulardan bemalol o'zingizga zakaz qilib hozirgi ustalarimiz siz xohlagan stilda eshik derazalar yasab berishyapti bemalol zakaz qilishingiz mumkin xudo xohlasa keyinchalik kanalimizda shu eshik deraza ustalarini ham olib chiqishga harakat qilamiz ya'ni qurilish uchun mo'ljallangan bu proyektni ham asosan olib chiqishga harakat qilamiz xo'sh bu rasm haqida ya'ni bu uzoqroqdan ko'rinishi ya'ni tomlarni qandoq qilishi devor ko'rinishlarini ham hozir devorlarimiz ham ko'pchilik o'sha shlaka blokdan urishyapti chiroyli qilib mana bu kichkina qilib hovlimizni to'rt burchak qilib chiroyli qilib bo'lish ya'ni zinalarni qilishingiz mumkin siz ham zinalarga ham e'tibor berib zinalarni ham siz zinaning ikki tomoniga ikki xil qilib chiroyli qilib chiqarishga zinalarga ham e'tibor berib o'zingiz boshqacharoq zina yaratishingiz ham mumkin mana shu azizlar shu proyektimiz mana tamom bo'ldi kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr sog' va omon bo'ling agar videomiz yoqqan bo'lsa layk va kommentariya yozib qolishni unutmang agar sizda takliflar bo'lsa kommentariyada kutib qolamiz va sizda savollar tug'ilsa albatta telegram chat kanalimizga yozib qoldirishingiz mumkin xayr do'stlar sog' va omon bo'ling.